Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov, Murolim. Siz Uzbon TV kanalida tezkor xabarni tinglamoqdasiz. Albatta, hozir bu xabarlarimizni eshitib turib, o'zingiz tanishlaringizga ham jo'natishingiz mumkin, chunki ularni ogohlantirib qo'yish bu bejiz emas deb o'ylayman. Hozirda Rossiya Federatsiyasining Moskva shahrida 10 ball, deyarli 10 ball probka bo'lmoqda. Nimaga degan savol tug'iladi. Albatta, meni obunachilarimdan bittasi yo bo'lsa, bizni WhatsApp tarmoqdan kelgan videoroliklarni men sizlarga hozir ko'rsataman va internet tarmog'ida hozirda Novosti Moskva va Moskva ЧП ДТП ВКонтакте guruhlaridagi million obunachisi bor ВКонтакте guruh padaylari barchasi o'zini obunachilarini hozirgi kunda ogohlantirmoqda. MCAT 1, MCAT 2 ga chiqishdan oldin, ya'ni M2 Chexovaga chiqishdan oldin o'zingiz juda ham bir o'zingiz ehtiyot bo'ling, chunki u yerda hozirda tuman sababli 70 tadan oshiq mashinalar DTPga uchragan. Mana hozir rasmni ko'ryapsiz. Rossiya Federatsiyasining stolitsasi Moskva полностью Yandex karta orqali DTP значоклари билан безалган десек мубалога бўлмайди. Ҳозирда 10 балл пробка бу Москваның ўзини МКАДида. МКАД бу Санкт-Петербургда оддигина кат. Яқинда бизни Санкт-Петербургда ҳам, яъни 25 январ куни Софийский ва пересечение Софийский ва Народная улица йўлида 7 та машинадан битта автобус ва 7 та лёгкий, яъни оддий енгил машинаси жабр кўрган. Автобусда 3 киши jiddiy jarohat olib, Jeleniza shifoxonasiga yetkazilindi deb Sankt-Peterburgning PBDTP kontakti guruhpasi yetkazmoqda. Albatta, bu rasmlarni sizlarga ko'rsatyapman. Lekin kelinglar, hozir biz Moskva shahriga o'tamiz. Moskva shahrida там возле моста ещё 20 машин. Hozirda 70 tadan oshiq mashinalar bir-birini ro'para-rosa kelib urgan. Birinchi eng bu DTPni eng shu tashkil qilib bergan, DTPni tashkil qilib bergan mashina bu Fura bo'lgan. Albatta, mana birinchi rasmda ko'rsatyapman. Shu ogniopasnaya mashinalardan, hali benzin tashiydigan mashinalardan bittasi sirpanib, yo bo'lmasa uxlab qolishi mumkin katta. Shu sirpanib yotib qolgan va orqasidan kelib mashinalar bittama-bitta bir-birini urishgan. Bu monogachislenniy, urushcha qilib aytganda, monogachislenniy avariya, ko'plab avariyalar bunday bo'ladi. Bir-birini ko'tiga kelib urishadi. Ko'p odamlar to'xtata olmaydi, chunki hozirda juda ham shamol bilan birgalikda Rossiya Federatsiyasida qor yog'yapti. Masalan, Sibirda +2 bo'lsa, hozirda yanvar oyi Sibirda +2 bo'lsa, Moskva bilan Sankt-Peterburgda -20. Вон моя ласточка стоит, не пострадала. Ебануться здесь надо. Это только одна сторона, сейчас будет вторая сторона. Сейчас батька дорогу перейдет. Перехожу. Ебануться, блядь. Бегу, бегу. Ебанись. В обе стороны. Azizlar, shu orada Moskvadan kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, Qozog'istonga ikrom akan sizlarga tavsiya etaman. Chuva borib, chuva olib keladi. Omad silkasi ham opisaniyada. Симферопольское шоссе, блядь. Пизда, мои отыграли сейчас техническое поражение. Птистов, блядь, везу. Ну зачем? Да, ёптай. Бля, ну куда ж так лететь? Ёп вашу мать. Я не знаю, блядь, куда летят. Там тоже авария, да? Да.
Да. Там тоже машин 20, наверное. Там? Да. Да, говорят, больше 100 машин. Там тоже машин 20 шумно возле Данона. Albatta, bu yilgi qish juda ham oldingi qishlarga qaraganda kuchli keldi va hozirda bu DTP'lardan so'ng bizni odamlarimizni ichida bo'layotgan shov-shuv, mishmish bu qiyomat qayin bo'lishi aizdir. Albatta, hozir endi kelinglar qiyomat qayin mavzusiga o'tamiz. Ko'plab blogerlar bu haqida videoroliklar chiqardi, lekin men bu haqida o'zimni shaxsiy fikrlarimni yetkazib o'tmoqchiman. Aizlar, qiyomat qayin bo'lmaydi, xudo xohlasa. Nimaga degan savol tug'iladi. Men fikrim bo'yicha hali qiyomat qayin bo'lishiga alomatlar hammasi bo'lgani yo'q. Qiyomat qayin alomatlari bu Qur'oni Karimda ham yozilgan va ko'plab odamlar bu narsani biladi, shu qiyomat qayin bo'lishdan oldin dajjol bo'lish kerak, yo'q bo'lsam Yajuj Majujlar bo'lish kerak. Ular bo'lmasdan osmondan meteorit tushib turib, qiyomat qayin bo'lmaydi. Albatta, Chelyabinskga ham yaqinda meteorit tushdi va undan keyin bir hafta davomida yana meteorit tushadi, voydot qiyomat bo'ladi degan gaplar bo'ldi, lekin hech qanday bu narsalar bo'lmadi. 2008-yil bir eslanglar, 2012-yilni bir eslanglar, 2012-yilda qiyomat qayin bo'ladi filmlar ham chiqdi, bir eslanglar. Bular albatta xalta u halidi majmuyasi ko'plab gaplar chiqarish uchun men bu videorolikni nomini ham o'sha qo'yganim yo'q, lejbi shu obunachilarim ko'plari Instagram tarmog'imda esli shu obuna bo'lishingiz mumkin. So'rashdi, Murolam, shu qiyomat qayin deb mishmishlar bo'lyapti, nima deyolaysiz? Men deyshim shu azizlar, hali qiyomat qayin bo'ladigan alomatlar deyarli bo'lgani yo'q. Hammasi bo'lgani ham yo'q. Ko'plab domlalardan so'rasangiz ham, hali qiyomat qayin bo'lishi uchun deyarli alomatlar chiqqani yo'q azizlar. Albatta, barcha alomatlar chiqqandan so'ng shunda juma kuni qiyomat qayin bo'ladi deyilgan Qur'oni Karimda albatta 5 kunlik dunyo bu degan gap ham bekarga bizni xalqimizda tarqalmagan azizlar. Burni balandey, burni balandey, lablari bu tekis yuribdi qandey. Burni balandey, burni balandey, lablari bu tekis yuribdi qandey. Va shu orada bizni YouTube tarmog'imizda Uzbom TV kanalida klip chiqqan qaddi balandiga parodiya burni balandi degan. Albatta, bu narsani to'g'ri qabul qildilar va ko'plab odamlar 5000 tadan oshiq layklar yig'ilib, bir kun ichida 50 000 tadan oshiq promotor bo'ldi. Albatta, agar ko'rmagan bo'lsangiz, opisaniyada ssilkasini qoldiraman, bemalol ko'rishingiz mumkin. Juda ham qiziqarli klip qilishga harakat qildik. Ko'p odamlar aytdi, "Murolim, boshqa qizni topa olmadingmi?" va hokazo. Kritik albatta kritik bo'ldi. Bemalol men u narsaga nima deydi? To'g'rilikcha qarayman. Kritik bo'lishi uchun men u qizni ovozi o'zi juda ham shirin ovoz sohibi edi, lekin men shu kulgiliroq bo'lishi uchun boshqacha ovoz qildim, shtoba sizlarni kayfiyatingizni ko'tarish uchun. Va shu orada boshqa qiz topa olmadingmi, Murolim? Albatta, men boshqa qiz bo'lsa ham u qizni o'rniga qo'ymayman. Nimaga demaysizmi? Bu rolga точно мощный o'ynab bergan bu Fire. Albatta, hozir kommentariyada yozishingiz mumkin, men zo'r o'ynab berardim va hokazo, lekin sizning klipda kastingi bo'lganda Sankt-Peterburgda 10 tadan shu 3 ta qiz shu klipga nima deydi, mos keldi, lekin 3 tadan shu bittasi meni qiynamaydi shu klipda. Просто syomka, motor boshladik, всё, rolini o'ynaydi i всё. Shu bir kunda klip kadrlari syomkasi tugaydi. Xotta shunday men ham shuni qildim, no klip chotga chiqdi. O'ylaymanki, ko'rib baho berasizlar va bunday hazil tariqasidagi kliplar yaqinda men sizlarga spoiler qilaman. Bo'ydoqlikdan xabar keldi degan klip ham. Mingachi, yigitlikdan xabar keldi. Hayyara. Tez kunda shu jicha kunlar isib qolsin, albatta chiqaramiz. MP3si tayyor. Sizlarga shuni taqdim etish arafasida turibmiz. Albatta, u yerda Mansurbek, Ayqonovan va Hamrakulov Murolim bo'ladi. Uchta blogerlar sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishda davom etadi. Quvonchlik va
achinarli xabarlar shu edi. Yo'lda yurgan aka-uka taksis akalarimizga kelsak, ehtiyot bo'linglar, ogoh bo'linglar va do'stlaringizga bu xabarni yetkazishni unutmanglar. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Mirolim bo'ldi. Instagram tarmog'imga aytganimda ikkinchi marotaba aytayapman, obuna bo'linglar, chunki u yerda ko'plab xabarlardan xabar topasiz. Va Dildora Hoshimova, biz sizni hali unutib qo'yganimiz yo'q. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. Zarba qarzing o'zim otdi yomonde, chu solda chu boy bo chu chu shov shu bo'ldi jonim tushirding chu burni balandi burni balandi lablari bo'dekis yuribdi qandi burni balandi burni balandi lablari bo'dekis yuribdi qandi. Yonar beti pudra ero, yonar beti pudra ero, ishondim qandi.